Ben 100% ayıptı şu mahalleden kuramam. Siz kayıp koyuyorsunuz mu diyeyim ben? Taziye gelmen deyiz de gırtmaz bu gans mı diyeyim ben de? Yoshli Alisher bilan bog'liq baxtsiz holat aynan mana shu transformatorda sodir bo'lgan. Assalomu alaykum hurmatli bolalar olam o'z internet nashr kuzatuvchilari. Xabaringiz bor, yaqindagina Navoiy viloyati Uchquduq tumanida 6 yoshli Nurislom ismli yigit himoyalanmagan transformatorda kuchli tok urish sababli ikkala qo'ldan ajralgan edi. Tahririyat ijodiy jamoasi Uchquduq tumanida bo'lib, u bilan bog'liq vaziyatni o'rganib, bir necha chiqishlar e'lon qildi. Yaqindagina bizga yetib kelgan ma'lumotga ko'ra, xuddi shunday taqdir Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida 7 yoshli Alisher ismli yigit bilan ham sodir bo'lgan. Bugun tahririyat jamoasi mazkur holatni o'rganish uchun Qashqadaryo viloyatiga yetib keldi. Xavfsizligi ta'minlanmagan transformator sabab Qarshilagar Alisher Qo'shayev ikki qo'lidan ajraldi. Bolaning otasiga ko'ra Alisher xavfsizligi ta'minlanmagan ochiq holatdagi transformator ichiga kirib, qaytib chiqayotganini to'kurgan. Oqibatda bolaning qo'llari tokdan tutilib ketgan. Afsuski, bolaning har ikki qo'li ham kesib tashlangan. Ayni paytda farzandining ahvoliga chiday olmayotgan ota najot so'rab, viloyatdagi tashkilotlarga katta kuchlanishli tokni o'rab qo'ymagan, xavfsizligini ta'minlamagan mas'ullarga murojaat qilib, yordam so'ramoqda. Biroq natija yo'q. Barcha bolaning o'zini ayblash bilan ovora, ammo unga yordam berish masalasi hech kimning xayoliga ham kelmayapti. Bir yoshli o'g'ilchaman, 3ta farzandim bor-da. Kattasi qiz, keyin mana shu baxt hodisa sodir bo'lgan o'g'lim, keyin kichkina bir yoshli o'g'ilcham bor. Keyin boyaki o'g'ilchamni men qarab turgan paytim, u har doimgidek chiqib ketdi o'ynagan edim. Keyin biron soatmi, 15 mi, 20 minut o'tdi. Keyin birdan U 1.5-2 atrofida maktabdan keldi 22 fevral kuni. Keyin uchla bo'latuvdi. Birdan bir yoshgina qizcha keldida, tez bo'ling, shu Qo'shayev Alisher 8 yoshli o'g'ilchasi ana maktab oldidagi bog'chan oldidagi transformatorga yiqilib tushdi dedi. Keyin men yugurib ketdim. Keyin yugurib ketib, uni qidirgan borganimga boyaki yoniga bir hamroy bolacha ham bo'lgan og'ayiniz ikkalasi birga kirganda, u uyga kelib qo'rqib kirib turgan ekan. O'g'lim ko'rsat, qayerda bo'ldi desam, meni urmasangiz ko'rsataman dedi. Mayli dedim. Ikkalamiz ketdik. Amakisi ham chiqdi uni ko'tarishama agar Alisherga biror narsa bo'lgan bo'lsa dedilar. Xo'jayinim ishga chiqdilar. Keyin shu borar-bor yugurib bordik, borgan joyimizga boyaki transformatorda eshigi yo'qda, uni ichiga chuqurchasi ham bor. O'shoqqa tushib ketuvdi, bola chaqirayapti-da, voy yangi shaqqa turuvdi hozir. Og'aynim yo'q edi, yig'lashdi boshlar. Yo'q, qo'rqma, senga teginmayman dedim. Keyin ana begona mashina bir Nexia mashinalari shu odamni. Kobalt mashina ana Ba yugurganimda nima qilayotgan ekanlar da birdan bir ko'chadan bir kobultli mashina keldilar da, "Kelin, kechirasiz, Alisher degan bolaning onasimisiz?" dedilar. "Ha," dedim. "Hozir dedilar, Alisher shunday bo'lgan ekan, men uyimga qaytatuvdim," dedilar. O'sha transformatorda ko'chasida turar ekanlar shu inson. Uylariga boradigan paytlari ovoz kelibdi, baqirgan. Boyaki o'sha kichkina balacha dedilar, yugurib ketayotgan. U birdan og'ayimiz bizga aytgan, keyin tushib ketgandan keyin. Siraz 15 minutda. Keyin boyaki İnsan aytdilar, "Men uyga olib bordim, xo'jayiniz ham ishdan yetib keldi, telefon qildi, ammas bilan doktorga ketish tez yordam ya" dedilar. "Xavotir olmang, bola yaxshi narsa qilgan, o'zini bilib turibdi, uyini ham o'zi ko'rsatdi" dedilar-da. Keyin shu bilan men uyga keldim, bu kishi doktorga aytdi, "Men shu yosh balacham bilan qoldim uyga." 22 fevral kuni men shu Qarshi shahardan kelyotgandim, o'zim o'sha texnika bilan kelyotgandim. O'zimiz mahallani İçide bir transformator var, yonida bog'cha var, keyin o'tib qaytadi maktab var, ish qilib noqulay joyga joylashganda, shu 22 fevral kuni shahardan qaytib kelyotgandim, keyin bir qo'shnimiz turgan ekan, shunda to'xtadim, bir so'rashaydi, endi yoshlari katta. Keyin shunda to'xtadim. Keyin tushdim, mashinadan tushdim da nima qilib so'rashayotdim. Keyin qandaydir yig'in ovozi eshitilibdi-da, bachcha ovozi. Risk transformator tarafga qaradim-da. Keyin u kishi ham bachcha bolaning ovozi deyaptilar-da, hamsa. Keyin
Ma o sırada sezdim şu uruvergen de birden sezas ki uruvergen diyorum anda şunda nima kıldım da o işe bitonca divalça borak ya o işe hoş uttum da ki şunda bu ne karasam arka tarafı da orka tarafı işi açıyor tuttu ki karımı kurmadı yani ki o işe içki tarafı şunda karımı o işe transformatör karab ki tayı çukur yama biton yama içe bu alşer yotdu da yığılıp urmalab yotdu. Keyin uje hayol ketdi, qanday chiqarib olsam ekan. Endi katta visoko bo'ldi baribir. Yaqinlash bo'lmaydi. Endi aqabaq qarama hech balo yo'q. Ilashadigan bir tortib olay desam. Keyin shunda o'tdimda emaila men ham o'tdimda emaila o'zi apasini, o'sha ham apasini. Emailadimda ki shunda nima qilib bir balo qilib shu chap qo'limga shunda kiyimchasi ildirib oldimda qo'limni shu tortib oldim. Ko'tar tortib oldimda hayol ma o'yladim bog'chadan chiqqan do'ylandi buni. Endi men tanimayman buni. Bog'chadan do'ylandi shunda ko'tarib oldimda bog'chaga qarab chopdim. Endi mo'jibit birinchi yordam ko'rsatsa boshqa qilishadi. Ko'tarib boraman. Keyin siladami bu bola deyman. Men transformatorni ichiga to'kirgan ekan bu deyman. Keyin ular nima qilibdi qarayapti yo'q biz odam emas deyapti man aytdim biror nima qilinglar bu birinchi yordam suv olib chiqishdi yuzi nima qilishdi keyin man aytdim taniysizlarmi bu kimdan bu bola kimniki dedim keyin uroqlardan deyishdi bularni aytishdi ota onasi nima amakilarimi shuni bularni aytishdida keyin man bulardan deb o'yladimda man bilmaychi edim bularni keyin bu yoqqa mumasini uyiga olib bordim keyin bachcha hali ham yaxshi nima qilyaptida Alisher yo'q deyapti beqmas deyaptida endi yo'q deyapti keyin shunday nima qildimda bilasanmi o'yindimi ha deyapti yig'lab keyin shunday nima qildimda beqqa qarab nima qildim olib keldim shumi dedim ha dedi keyin olib keldim beqqa ichkari mana tapchani ustiga yotqizdimda bachchani keyin uyga hech kim yo'q ekan qizlar bor ekan katta qizchalar bor ekan kim bor deyapman ayam Alisher qidirib ketganlar dedi keyin ha dedim dadang qayerda dadam dedi ko'chaga chiquvlar dedi keyin telefon bormi dedim ha dedi telefonni qilib ber dadangga dedim shunday qilib berdi keyin gaplashdim shunday bo'libdi dedim bu yoqqa aytdilar o'tirib turing hozir boraman dedilar keyin уже singillari Maftuna singillari bu yoqdan kelib qoldi keyin texnikangiz bormi dedilar ha dedim ketdik bansay deb shunday ko'tarib yana moshina shunday nima qilayotgandi bu yoqqa kelib qoldi ara 5 minut vaqt yo ketyapti yo ketmayaptida topar keyin shunday buyoqda moshinalari ko'tarib oldilar moshinalari o'tkazdilarda olib ketishdi keyin уже qaytib borayotgandim kelin kelayotgan ekanlar mana shunday bo'libdi uyingizga boring olib ketishdi dedimda keyin qaytdim shu bilan ancha kun u 28 kunmi 30 kunga yaqin bolnitsaga yotdi 16 kun deganga baribir qo'li bo'lmaydi qo'li kesiladi deyishdi u har xil qonlar ham oldi osmalar ham oldi juda ko'p qiynaldi u vaqt 4 oydan oshdi biza ko'rgan azob u o'tib ketgani chim bo'lsin juda ko'p yomon kunlar o'tkazdim ayniqsa o'yladimki mana bu ishlamaydigan dadasi yoki bir nogiron bolalar qanday qiladi o'shanday holatga bo'lib qolsa bunaqa mas'ul insonlarimiz qaramaganda unday ochiq yotgan bir qulflanish kerak bo'lsa kerak deb o'zimcha o'yladim endi bilmadim endi qonunni ko'p yaxshi bilmayman lekin aytdim ha bizani xo'jayim ishlay ekanlar shu bolalar uchun ishlamaydigan otalar qanday qilar ekan uni osmasi ukkalu narkoz berilib qancha narsa kerak qanday qilib topishadi man shunga hayron qoldim keyin bir inson keldilar uyimizgada anavi shu 4 oy hech kim so'rab kelgani yo'q faqat o'zimizni aka ukalarimiz qarindosh urug'larimiz 4 oy degangami bir inson keldilarda tanimayman ismingizni tanishtirmaysizmi tanishtirmadilar keyin bolangizni o'zini aybi bilan bo'lgan dedilar nima sababdan kirgan dedilar aytdim ko'chamdan uzoq emas uni oldiga bog'cha ham borku dedim nima sababdan uydan chiqib ketib ham kirsada xudo ko'rsatmasa o'lib qolsa unga ham o'zi aybdor bo'lamisam ha deydilar tashqarimizda bitta chuqurcha bor shunga dedilar hozir moshinam urilib ketsa siz manga pulini to'lab bermaysizku dedilar ana shunday holat o'shanday gap o'g'lingizni ham kirgan dedilar e buni dedim protez qo'ygan taqdirga men o'zini qo'lida bo'lmaydiku dedim shu narsani ham qilib berma yana aybim yo'q deb o'zlaringiz vijdonan o'ylab ko'rib savolga javob bermayapsizmi dedim
aka, yo'q, siz tushunmayapsiz. Ana qonunni tushunmaysiz dedi. Gapimni umuman tushunmayapsiz dedi. Keyin oxir bu kishi har xil insonlarga murojaat qilish, hech kim xabar olmagandan keyin. U bir oy shoqqayotdi. Toshkentga ham arasa 10-chi, 7-chi mart kuni ketib, yana 10-chi mart kuni operatsiya bo'lganmasa, 11-chi kun o'zi kichkina chamni ham o'sha poyezdli olib bordi. Bu o'g'lim umuman ko'nmayapti, ketaman deb bir kunga. Boyaki vrach Dilmurod aka degan, agar umrlar uzoq bo'lsin, shunday o'g'lim mayli shuni qancha haftadan qutqarib qoldilar. Aytibdilar, bu ketolmaydi hali, u kecha bo'lgan, bu qo'l kesilgan, qon ketib qolishi mumkin. Yo'q, umuman ko'nmadi. Boyaki har xil narkozlarni, har xil nimalarni olib, ukkalon xarakteri ham o'zgarib ketgan, umuman aytganini qilmaydi. O'zini o'sha aytganini bo'lishi kerak, shunday bo'lib qolgan. Keyin o'sha 11-chi 8 soat yana o'zimiz mashinamiz bilan o'sha Toshkentdan undan keyin buyoqdan telefon qilib qo'ydilar, gaplashdilar. Chunki 16-chi kun, 17-chi kun keyin yana qaytib keldik. 17 kundan keyin bir Toshkentga 3 kun turib keldikmi deyman. Keyin yana buyoqqa yana shunaqa osmalar, bir osma o'sha qon olsa 10 soatlab ham 8 soatlab oladi, ko'nmaydi, yig'laydi, tezroq tugasin, men uyimga ketaman deydi. Lekin uni doktorlar qo'rqadi javob berishga uni holatda boyaki o'sha tikilgan joydan qon ketishi mumkin deyichdi. Shu bir oy turib, keyin uyimizga qaytib keldik. Bizdan hech kim xabar olmaydi. Oxirma televiziyaga tashlab murojaat qilishimga qilishga qaror qildim. Advokat yollab murojaat ham qildim. 02.06.2023 yil O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturaga, Ombudsmanga, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti virtual qabulxonasiga, korrupsiya agentligiga, Qarshi viloyat prokuroriga murojaat qilganman. Javob kelmagandan keyin yana 27.04.2023 yilga yana murojaat qilganman. Qo'tolasiya. Baribir ham xabar yo'q. Bular sudni rad etishganda, sud bo'lmaydi degan qog'oz berishgan o'zimizning mirsonadan. Biz shu endi bir o'sha qarorni bekor qilishimiz kerak. Nima uchun bu ochiq transformator aholining o'rtasiga shunga javob izlayapmiz-da. Xabar olmadi. Endi bu hokimiyat boshqa insonlardan javob kutmasa ham bo'ladi. Mahalla ishlamagandan keyin уже sistema ishlamaydi-da. Men 100% aybni shu mahalladan ko'raman. Shu mahalla raisimiz o'sha ko'chadan o'sha ko'chaga turadi. 100 marta o'tib ketadi kuniga. Уже shuni bir aytib yoptirmasa, shu masalan elektrosetka hamma narsa bor-ku hozir, yetarli-ku, telefon bor. Aytib shu narsani qildirmagan. Mana bola endi 7 yosh edi, bola shu bola masalan o'sha yerga tok borligini men bilganim yo'q dada. Tok deyapti, bu tepaga bo'lmaydimi? U temir-ku. Asalarini uyasin. U eshigi ochiq bo'lgan zamburd uyasini ko'rgan. Zamburd uyasi ichiga asari bor deb o'rtog'i bilan shu asar deymiz, olamiz deb kirgan. Lekin tok urgan evaziga u chuqurga tushib ketgan. O'sha yamasi bo'lar ekan, yamasi tushib ketgan. Endi shu yaxshi odamlar shuni qutqarib olib uyimizga olib kelishdi. Birdan men olib kasalxonaga bordim tez yordamga. Hayoti juda og'ir edi. Birinchi kun doktorlar rosa qo'rqitdi meni. Qanday narsa tayyor turishimiz kerak dedi. Bu tok degani bu yuragini o'ynatib tashlaydi. Minutiga 200 marta urdi-da yuragiga. Bir marta ko'p. Stabilnostdan bir marta ko'p уже. Shu doktorlar kichik yuragini yordi. Nima qilishimni, qayerga borishimni bilmay devona bo'lib o'tirardim. Bir sutkadan keyin уже sal qo'yibordi. Bola kichik 180 ga tushdi. 3 kun og'ir yotdi-da. Yashamaydi ham dedik-ki? Yashamaydi ham dedi, doktorlar yashamaydi ham, har narsaga tayyor turinglar deb. O'sha kunlar ham o'tib ketdi. Endi bu narsa hammaga ham bo'lishi mumkin edi. Endi buni yo'lini olish kerak. Oldim. Endi olishdi, to'g'ri. Yo'lini olish kerak. Endi bu nima bo'lsa, menda shu bolaga xudo xolasa
protest. Yordam berishimiz kerak. Hech qanday yordam ko'rsatmadi. O'zim ishxonamdan bordim, yordam pul so'radim. 6 million so'm yordam pul chiqarib berdi. Hech kim yordam bergani shu kungacha. Surishtirib ko'r, Germaniya protest qo'llab 60,000 dollar turadi. Masalan, bittasi, ikkitasi bo'ladigan bo'lsa, 120. Bir qo'li bo'lmagan taqdirga mayli edi. Hech kimga murojaat ham qilmasdim. Mayli edi, kunikib yashayverardim. Endi bu bilan ikkala qo'li ham yo'q. Endi masalan, hojatga ham olib borib kelamiz. Oddiy shu burnini tozalashga ham bizning qo'limizdan foydalanadi. Siz kayıp yürüsünüz mü ben? Taze egemen deyiz de, gırtmaz bu gans mı diyeyim ben de? Yok abi. Herge siz hazır? Ama ettim ki bir topya mı? Siz bana, siz bana eşiğimden var ki takır etkileriniz yok. Bana oğullarım deyiz, bana oğlum bir yaş kekirgen hal oğlum. İkincisi bana alışır, iki kolu yok. Eşiğim hiç kaçama yapılmıyor o zaman. Hamisha ochiq. O'qijon eshit. Qalam bizani ayblab chiqdi. Ha? Ayb o'zingga qo'ydi. Xo'p, men ayb o'zimga ham bor. Nima aybim bor ekan? Ha. O'sha o'g'rini bekalib yuborganing o'zi sababchi bo'ldi, ish xotin bo'lmasdi. Ha. Shunga xolasini to'yga bo'g'azlar yo'qmi? Yo'q. Qayerga buzagan? Bugan bizni? Men hisobini bor, diktafonga qo'y. Ha, qo'yilgan. Aha. Aha. Şu Xorazmga to'yga ketyodinglar yo'q hammalar. Ukun to'y bo'lmadi. Yo'q, yo'q. U kuni to'y emas edi. Xorazmga to'ygan ketganim yo'q. Xorazmga to'y edi. Xorazmga kelin olib keldi. O'sha kuni bo'ldi, ukajon. Ha, bu kishi ishga edi. Men uni o'zim qo'yib, donlatnoma qilib qo'yganman baqirdi. Men o'sha kuni ishga edim. Ishi. Sen chiqding. G'ayrat akang, Shokat akang uchun men necha marta borganman. Oning rahmatini oldilar ya. Siz bu temani menga hozir ko'tarmang. Siz men siz mahalla raisisiz. Siz mahalla raisisiz. Siz nima uchun xabar olmaysiz? Shu bola shaqa bir qo'lsiz bola. Xabar olib, sen o'yinga borishim kerak. Bir hafta ishga ketsang, kimni xabar olaman? Ya siz mana qarangda, siz bilmaysiz mana bir hafta ishga ketamanmi? Men har kun ishga qatnayman, bir hafta ishga ketmayman. Borishim kerak. Men sen o'yinga qo'ylashim kerak. Sen bitta savol. To'ppa to'g'ri. Bo'pti, kelmang. Tamam. Kayfınızı kılıyorum. Kayfınızı kılıyorum. Bu öptüm el. Sağ olun. Anakin, ne için borçum gireydi? Koylaşım gireyim işe indi. Aynı kurup durganımız, Mühlemengen Transformator. 7 yaşlı Alişer bilen bağlı baksız halat. Aynen bana şu Transformator'da sadır bölgen. Oradan 4 ay vaxt ötüşüye karamazsan, kuvahı buluşunuz mümkün. Cüda itibarsızlık bilen, arzımagen simler yordamında eşik qulflab qo'yilgan. Buni istalgan odam yoki yosh bola bexosa ochib yuborishi yoki tashqi kuchlar, shamol va boshqa omillar sabab eshik yana ochiq holatda qolishi mumkin. Nega aynan shu vaqtgacha tuman elektr tarmoqlari korxonalar xodimlari mana shu hodisadan keyin ham to'g'ri saboq chiqarib, yetarlicha e'tibor qaratishmagan? Bir o'ylab ko'raylik. Qachongacha mutasaddilarning o'z ishiga bo'lgan mas'uliyatli sifatida yosh go'daklarning orasidalar mana bunday aziyat chekishlari kerak. Qachon bu holat o'z yechimini topadi? Qachongacha muammolar muammoligicha qoladi? Xulosa o'rnida aytish mumkinki, biz faqat og'iz to'ldirib bolajon xalqimiz deyishgagina yaraydigan millatga aylandik. Qayta-qayta aytilayotgan vazifasiga mas'uliyat bilan yondoshish jumlasi quruq shior. Mahalla raisi bo'la turib qo'shnisining holini bilmasa, rahbarlarga-ku bu xabar yetib bormagan, yo bilib turib bo'yinni yelkaga qisishdan nariga o'tishmayapti. Aybdor qilib qo'llar norasida bolaning o'zgagina qadalgan. Birov bolaligi parchalangan Alisherning na buguni, na ertasi haqida o'ylaydi. Mana 6 oydirki ota-onaning arzini eshitadigan qozining o'zi topilmaydi. Bularning barchasi qonunsizlikdan, mantiqsizlikdan, nostandartlikdan, umummilliy savodsizlikdan, umummilliy johillikdan. Inson qo'li o'simlik emas, vaqt o'tib qayta o'sib chiqsa. Biz mazkur jurnalistik surishtiruvdan so'ng mas'ullar o'z mas'uliyatlari haqida o'ylab ko'rishlari, Alisherning sog'lom hayotga qaytishi uchun o'z vakolatlari doirasida ish tutishadi, bolaga yordamlari tegadi deb o'ylaymiz.